Uy eshigi xo'jayin, ja katta yong'in bo'ldi. Uzoq yondi. Qo'rg'onchi, qo'rg'on. Qo'rg'on ham yondi, ombor ham yondi. Otlaringiz o'ldi, pichog'ingiz sindi. Turib, badarilar. Shu qadar. Ey Xudo, senga nima yomonlik qilgan edim? Qo'rg'onga o't qayerdan ketdi? Shag'amdan o'tibdi, shag'amdan. Shag'amdan. Bu bola jinni bo'lib qolibsan. Meni dargohimda shag'amga kun qoladimi? Toshkentdan olib kelib qo'ygan qator-qator qirparonlarimchi. Bir yilga yetarli qilib, kerosinni zaxira qilib yig'ib qo'ygan bo'lsam. Uyingizdan odamni xitib tashlaysiz, xo'jayin. Butun boshli o'likning arvohiga shag'am yoqmay panara Ey qilma. bola, ey bola, nimalar deyapsan? O'zingiz o'ylang, kelayotgan arvohning shu'lasi nima bilan o'ynashadi? Axir kosaga suv quyib, ichiga olmani shoxini solib qo'yadi. Shoxga kelib arvoh qo'nadi. Arvoh damini oladi, damini olib bo'lgandan keyin pirpirab turgan shu shamning shu'lasi bilan o'ynashadi. Kim? Kim o'ldi? Kichkintoy o'g'lingiz Bo'riboyvancha chumchuqni bolasini daraxtdan olaman deb haligi yiqilib tushdi. Dada! Jigarim, yoshgina ketgan jigarim. Otang o'lsa bo'lmasmidi? Voy bola, voy bola, sen o'lsang, otang o'lsa bo'lmasmidi?